Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Mana inspeksiyamizni sohibkor sanoati va geologiya sohasi inspeksiyasining navbatdagi onlayn muloqoti ochiq deb e'lon qilamiz. Navbatdagi ayon so'nggi yillarda davlat tashkilotlarini tadbirkorlarga qo'llab-quvvatlashi, ruxsat berish xususiyatiga ega hujjatlarni oddalashtirilishi va tadbirkorlardagi boyagi ovoragarchilikni kamaytirish maqsadida ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bizlarni inspeksiyamiz xodimlari ham keldi. Bizlarni qanaqadir qiynayotgan savollar va takliflar bo'lsa, marhamat kelinglar. Inspeksiya mutaxassislari sizlarga javob berishadi. Assalomu alaykum Akmal aka. Kamera bilan mikrofoningizni yo'q qo'ying. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Marhamat, gapiring. Tovushingiz gapiring. Assalomu alaykum hayot a'zolari. Sanoat xavfsizligi sohasi bo'yicha muloqotga Navoiy maxsus urug'lash tashkilotini bosh muhandisi Mahkam bo'limi. Yig'ilishga maqsad savollardan bo'lsa, bizni tashkilotlash yo'lga qo'yish mo'ljallangan. Shunga qanaqa bosqichlardan o'tishligini bir tavsiya maslahat yo'nalish berish. Akmal aka, qaytarib oling, nima qilmoqchimiz deydi? Nefritskiy sistema. Biz tashkilot kelajakda o'zimizda shu yerda mahsulot ishlab chiqarish, neelektrlashtirilgan shnur, neelektrichki NCI ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi edik. Shunga shu ruxsatdan boshlashda birinchi bosqichda nimalardan boshlashni so'ramoqchi edik, shu ishni boshlashdan. Demak, noelektrik boyagi vositalarni ishlab chiqmoqchisizlar. Mana, xuddi shunday. Ishlarda qo'llanadigan, portlovchilar qo'llanadigan noelektrik portlovchi vositalarni ishlab chiqish. To'g'rimi? Ishlab chiqadi. To'g'ri, xuddi shunday. Sizga Otabek Baxtiyor javob beradimi? Assalomu alaykum. Men ismim Otabek. Men ochilik va portlovchilarda sanoat xavfsizligi tarmoq inspeksiyasi bosh mutaxassisiman. Birinchi navbatda siz qurilish vazirligidan bo'lsa kerak potensial xavfi yuqori bo'lgan elektronni loyihalash, qurish, ekspluatatsiya qilish litsenziyasi bor. Ushbu litsenziyani loyihalash faoliyat turiga ega bo'lgan loyiha tashkilotlardan texnik shart asosida loyiha ishlab chiqish kerak. Shu loyihada texnik shartlikdan kelib chiqib, qaysi miqdorda portlovchi vositalarni, qaysi turdagi, qayerda saqlaysiz, bitta saqlang go'shti sotishdan oldin qancha miqdorgacha sizni korxonangiz tashkilotingiz territoriyasida saqlanishi bo'yicha loyiha tuzib beradi. Keyin shu loyiha bilan siz mana shu ushbu portlovchi vositalarni ishlab chiqishga qurilmalar, texnologik liniyani qurib beradigan, ishlab chiqadigan tashkilotga murojaat qilishingiz kerak. Ular agar ularda amalligingiz bo'lsa, amalligi loyihalariga sizni talab va shartlar to'g'ri keladigan bo'lsa, ishlab chiqishadi. Bo'lmasa, individual vaqtda sizga yangi texnologik liniya qurib berishadi. Faqat amaldagi
texnologik liniyasi bo'ladigan bo'lsa, e, o'sha liniyani olganingizdan keyin ham pasporti, ham qurilmani xarakteristikalarini kelib chiqib, standartlashtirish agentligiga murojaat qilib, ulardan sertifikat соответствия olishingiz kerak bo'ladi. Agar individual sizni talablaringizdan kelib chiqib, individual tarzda qo'yiladigan liniya bo'ladigan bo'lsa, unda sizlar keyin bizning tashkilotdan, portlovchi materiallarni aylanmasi sohasidagi vakolatli organlar vakillari bilan birga shu zavodni territoriyasiga borib, ularni texnologik jarayonni o'rganish kerak bo'ladi. Bu qurilmalar bizani O'zbekiston Respublikasidagi qonunchilik talablariga javob beradimi, yo'q? Shularning ichida favqulodda vaziyatlar vazirligi, ichki ishlar vazirligi va boshqa. Keyin bu liniyani qurib bo'lganingizdan keyin har bir portlovchi materiallarni aylanmasi sohasidagi davlat organlariga murojaat bilan chiqib, ushbu liniyasi qurilib bo'lib, zavodga tushish uchun shu obyektida qabul qilish bo'yicha murojaat. Bundan keyin tegishli litsenziyaga qo'shimcha kiritasiz. Qo'shimchasida litsenziyada ishlab chiqarish hozir yo'q, lekin o'sha ishlab chiqarish kichik faoliyatda qo'shishi kerak bo'ladi va Vazirlar Mahkamasi 360 qaroriga muvofiq portlovchi materiallarni sotib olish, sotish bo'yicha ruxsatnomani rasmiylashtiramiz. Boshqa savollaringiz Yo'q, yo'qmi? tushunarli. Rahmat. Yo'q, menga savol. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat. Sardor aka, siz aloqadasiz. Kamerangiz bilan mikrofonlaringizni yoqib oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Eshitilyapti, o'zingizni tanishtiring, savolingizni berishingiz mumkin. Ismim Qahhor Sardorbek. Soliq qo'mitasi huzuridagi soliq servis unitar korxonasining marshrutlik xizmati bo'limi bosh mutaxassisiman. Savolingiz nima deb boradi? Hozir kunda mana shu tekshiruv jarayonida AGMKdan marshrutlik chiqyapti, boshqa tashkilotdan, частныйdan hamma har xil programmada o'lchaydi-da. Savolim bor. Shuni bitta shablon qilish ilojisi bormi? Hozir AGMKdan keladi, AGMKning o'zini bir eski programmasi bor, u bilan o'lchaydi ular. Biz Civilda o'lchaymiz, kimdir AutoCADda, kimdir boshqa dasturda. Keyin aviomda problema bo'lganda, bir-biriga spor bo'lganda hamma o'zinikini olib chiqib ko'rsatadi, mana deb. Shuni bir qandaydir tartibga solish ilojisi bormi? Apasyonga qilinganda hammasi shu instruksiya bo'yicha qilinadi. Avion hisoblash ham shu bitta o'zi единый sistemada qilinadi. U masalan Geolixda, Civilda ruchnoy qilgani bilan uni tagi asosi bitta o'zi. Uni avionni hisoblashda masalan xatoligi prosentni attashiyada chiqqan avioniga qarab prosentni attashiyapti. Masalan AGMKni marshruti bilan частный marshrut o'lchagan bo'lsa, kubiga qarab uni prosenti bo'ladi. Shu prosentovkaga to'g'ri chiqargan bo'lsa, допустимый xatolikka to'g'ri kelsa, ikkovi bir xil bo'ladi. Bu xohlaysizmi yo'qmi, kim qanaqa hisoblashdan qat'iy nazar, shu progressning ichida bo'lsa, bu syomka to'g'ri bo'ladi. Uni bir xiliga olib kelish kerak degan narsa, lekin u xato. Hamma o'zini usulida hisoblaydi. Keyin xabaringiz bor, 28-fevralda chiqqan 131-sonli Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Shu qarorga muvofiq VJS 84 koordinatalar tizimi yo'lga qo'yildi. O'zbekistonda mana shu koordinator tizimi asosida uchoqlarni amalga oshirish belgilab berildi. Bundan buyog'iga mana shu koordinatalar tizimi asosida uchoqlar yuritiladi. Hisobotlar xuddi shu tartibda qabul qilinadi.
Mana shu tadbirkorlarga VJ84 bo'yicha birlamchi to'pla xaritalar tarqatib berildi. Bundan buyog'iga mana shu VJ84 bo'yicha o'lchovlarni amalga oshirib, hisobotlarni topshirilishini inobatga olish so'raladi. U hammasi bitta bazaga bog'langanmi VJ84 da? Ha, bitta bo'ladi. VJ84 koordinator tizimi agar qiziqib Wikipedia'ni ochib ko'rsangiz, 84-yilda ishlab chiqilgan yagona koordinatorlar tizimi bu butun dunyo bo'yicha hozirgi kunda juda ko'p davlat tilida qabul qilingan. Shu Bu narsani tushunaman. Hozir misol uchun xususiy tadbirkorlik obyektida mana zavodda kimdir VJ84 ga ulagan, undan keyin yana boshqa GPSni установка qilsangiz, 10 marta установка qilsangiz 10 xil koordinata beradi-da. Uning uchun bitta kors bo'lishi kerak-da. O'zgarmas kors bo'lsa, hamma o'shanga ulanib ishlasa bo'lishi mumkin. Yo'q, men to'g'ri. Kors bilan ham ishlansa bo'ladi, lekin korsga ulangan holda har bir tadbirkorlik subyektiga 3 tadan kamida toshga qo'yib berilgan. Siz korsga ulanib ishlasangiz ham o'sha nimaga qo'yiladi. O'sha Yangisicha mana, yangi GRR uchun uchastkaga olinishi mumkin, yo bo'lmasa yangi ishlar uchun. Bu uchun sizlarda kors yo'q-ku hozir. to'g'ri aytyapsiz. Masalan, Domchida ishlab turgan, qazib olishga ruxsatnomasi bor tadbirkorlik subyektida punktlari qo'yib berilgan, kamida 3 ta qo'yib berilgan. Shuni yonidan qo'shimcha biron bir yangi uchastka ochiladigan bo'lsa, siz o'shandan tortib borib, o'shanga bog'lashingiz kerak. Siz o'zingiz korsga ulanib yoki o'zingiz toshga qo'yishga haqqingiz yo'q. Shunaqa hozir yer qa'ridan foydalanish markazidan har bir tadbirkorlik subyektga xat chiqarilgan. Geomonitoring sistemasiga ulangan holda siz shu tochkadan prekod tortib olib kelib qo'yishingiz kerak. boshqa savollar bor. Yo, o'sha birinchi savolimga yana qaytamiz. O'sha savol sal nimaroqda, o'shani bir tartibga solamizmi yo bir boshqa yo'nalish berasizlarmi, maslahat berasizlarmi, taklifmi qanaqadir? Sizda avtokatingiz bor, to'g'rimi? Litsenziyasi bormi? Aha. Bor, litsenziya bor. O'zi siz o'zingiz 49 millionga 1 yillik olganmiz shartnoma asosida. Masala yo'q, siz o'zingiz syomkangizga, o'zingiz qilgan ob'yomingizga, o'zingizning avtokatingiz litsenziyasiga javob bering, qolganlarga ishingiz bo'lmasin. Uni to'g'ri hisoblaganini, noto'g'ri hisoblaganini inspeksiya o'zi ko'rib qonuniy baho beradi. Oddiy arifmetik usulda ham hisoblash mumkin. Planometr bilan госпроектdan o'tkazib, eski usulda tablitsa, Nikulin tablitsasidan foydalanadi. Ham hech kim zapret qilgani, faqat programma degan gap emas bu. Tadbirkorga o'sha ham tekin u. Bibliotekada kitob turibdi, planometr 5000 so'm. 5 million so'm emas, 5000 so'mga bozorda turibdi. Ishlataversin. Nimaga endi ofitsialni avtokat hamma sotib olish kerak? Tadbirkorni ham o'ylab ko'rish kerak. Tuzash tomonni ham o'ylayapmiz. Yo'q, unaqa emas. O'sha baribir ofitsialni emas, hammasi bir xil ishlaydi-ki, men aytganim yo'q bu narsaga. Aytyapman, 30 yillik orqaga qaytaramizda, o'sha arifmetik usuldagi toposyomkani qilasizlar, planshetga qo'yasizlar, planometrni qilasizlar, ob'yomni hisoblayverasizlar, sredniy arifmetik sxema bo'yicha. Hech qanday yo'q, zapret yo'q. Faqat programmada hozir tadbirkorlarni qo'rqitib qo'yyapmiz. Avtokat bo'lmasa yoki bu bo'lmaskan degan tushuncha kelyapti. Bu savol juda ko'p bo'lyapti. Ishlataveringlar. Buni ham qo'shimcha qilib aytyapman. bu tushunarli. Rahmat kattakon. Rahmat. Hurmatli tadbirkorlar, shu bilan bugungi onlayn muloqotimiz yakuniga yetdi. Qatnashganlar uchun rahmat.